Shu yilning 1-fevral kuni Kun.uz sayti tomonidan ko'ksartrozdan aziyat chekayotgan Xurshida Rahmatovaning shifo topishiga ko'maklashish maqsadida xayriya aksiyasi o'tkazilgan edi. U o'ng tomonlama 4-darajali ko'ksartroz dardiga chalinib, endoprotezga muhtoj edi. Shundan so'ng oradan 3 oy vaqt o'tdi. Biz bu vaqt davomida bemor yurtdoshimiz bilan xabarlashib turdik. Bir saxovatpesha tadbirkor vatandoshimiz endoprotezning eng yaxshisini xolis niyatda olib berdi. Xurshida opa Toshkent tibbiyot akademiyasi 2 klinikasi ortopediya va travmatologiya bo'limida jarrohlik amaliyotini o'tkazdi. Jarrohlik amaliyotini bo'limning qo'li yengil, mohir va tajribali jarrohlari amalga oshirishdi. Biz amaliyot natijasi bilan tanishish maqsadida ushbu klinikaga bordik. Biz 12-fevralda Xurshidagi sun'iy bo'g'im operatsiyasini qo'yib berdik. Bugun Xurshida bizga qayta ko'rishga keldi. Kontrolli rentgenda protez turishlari yaxshi. Endi klinik rezultatni ko'rmoqchi bo'lsa, hozir o'zlari ko'rsatib beradi bu ishlarni. Yuri. Tik yuri. Yaxshi bo'ldi. Yurishlari ancha tekis bo'lgan. Qassa siz ham yursangiz ham bo'ladi. Sekin-sekin joyiga joylashgandan keyin nima bo'ladi? Sekin joyiga yana hali protez o'tirgandan keyin yurishlari bundan ham tekis va yaxshi bo'ladi. Qo'shadim. Bemalol yuravering. Hech qo'rqmasdan. Mana operatsiyadan oldin bunaqa yurishlari yo'q edi. Og'riqlar kuchli bo'lgan. O'sha og'riqlar bu yurishni bermagan edi. Mana hozir og'riqlar ketgan. Doktorlarning sharofati bilan, yordam berganlarning sharofati bilan, homilaning nimasi bilan shu og'ir darddan forig' bo'ldim. Hammaga katta rahmat. Tan joningizlar sog' bo'lsin. Mana 3 oy ichida oyoqqa turdim. O'zbekiston xalqiga, Kun.uz'ga, doktorlarga katta rahmat. Familiyalarini bilmayman, Ergashaka degan tadbirkor inson Azaka rahbarligidan menga katta yordam berdi shu endoprotezni olib berishga. Shularga ham katta rahmat. Tanjonlari sog' bo'lsin, topganiga baraka bersin. Shunaqa sog'ob besh insonlarimiz yurtimizda ko'payib, qiylangan, kam ta'minlangan oilalarga yordam berishdan o'zlarini ana qilishmasin. Katta rahmat sizlarga. Azizlar, biz birgalikda yana bir g'alabaga erishdik. Boshiga musibat tushgan hamyurtimizning darddan forig' bo'lishiga birimiz duomiz bilan, birimiz moddiy mablag' bilan ozmi ko'pmi hissa qo'shdik. Xurshida opa shunday xayriya natijasida oyoqqa turganidan barchadan minnatdor. Siz azizlarning ko'magida bir insonning ko'ngli shod bo'ldi. Alloh barcha yordam berganlarni, duolarda eslaganlarni ikki dunyoda shod qilsin. To'g'ri, hali oldinda reabilitatsiya jarayoni bor. Xurshida opaning turmush o'rtog'i Erkin akaning 2012 yildan 1 guruh nogironi sifatida 500 ming so'm pensiya olishi keyingi davolanish jarayonlarini ko'ngildagidek o'tkazishda bir muncha moddiy qiyinchiliklarni yuzaga chiqarmoqda. Shu sababli Kun.uz sayti saxovatpesha hamyurtlarimiz moddiy imkoni bor vatandoshlarimizga yana bir bor murojaat qilib, muborak oy arafasida ushbu oilaning tashvishini aritishda ham yordam qo'llarini cho'zishga chorlaydi. Alloh taolo xayr ihson yo'lida sarflagan mollaringizni yanada ko'paytirib, savoblarini u dunyoga zaxira qilsin.